La tadribu ima Allah. Allohni cho'rilarni urmanglar. Ya'ni ayollarni urmanglar, hurmatli erkaklar. Ayollarni karim xulq sohiblari, oliyjanob insonlar qadriga yetar ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning yuqorida hadislarini aytdik. La tadribu ima Allah. Allohni cho'rilarni urmanglar. Allohni cho'rilari kimlar? Bu ayollarimiz. Opa-singillarimiz, juftimiz, qizimiz, singlimiz, ularga qo'l ko'tarib bo'lmaydi. Urish mumkin emas ayolni. Tartib, tarbiya uchunchi desa, unda turtib qo'yish bor ko'ksiga. Lekin urib, tishini sindirib, ko'zini ko'kartirib, qo'l-oyoqlarini sindirgan bunday erkaklar pastkash, nomard erkaklar. Razil erkaklar hisoblanadi. Bular haqiqiy ummati Muhammadiy emas. Chunki haqiqiy ummati Muhammadiya, ya'ni payg'ambar alayhisalomga haqiqatdan da xos va mos ummat bo'lgan erkak Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yo'lidan ketadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarini aslo va aslo urmaganlar. Va ayollar ham shu darajaga olib bormagan. Shunday ekan, urib emas, gapirib, tushuntirib, ilm berib ayollarimizni tarbiyalaylik. Hurmatli boksyor, kuch ko'p erkaklar.